tolibon harakati a'zolari jaloboddagi nangarixor viloyati gubernator qarorgohidan nonushta qildi tezkor xabar o'zbekiston afg'onistondagi rasmiy vakillarini evakuatsiya qilmagan o'zbekistonning qobuldagi elchixonasi va mozori sharifdagi konsulligi faoliyat yuritmoqda va xodimlar hali ham evakuatsiya qilinmagan eslatib o'tamiz avvalroq tashqi ishlar vazirligining rasmiy vakili yusuf Qobuljonov 14 avgustda kun davomida termiz mozori sharif temir yo'l uchastkasida xizmat ko'rsatuvchi o'zbekiston fuqarolarini vatanga qaytarish tashkil etilganligini ma'lum qilgan edi tashqi ishlar vazirligi rasmiylarining bayonotida afg'onistonda qolayotgan bo'lishi mumkin bo'lgan boshqa o'zbeklarning haqida ma'lumot berilmagan edi eslatib o'tamiz o'n to'rtinchi avgust kuni qobuldan toshkentga afg'onistondagi tolibon harakati boshlangandan beri eng katta aviareys uchib kelgan edi aqshning qo'shimcha kontinenti kobulga yetib keldi eslatib o'tamiz avvalroq aqsh harbiy havo kuchlari kobul shahrida Taliban harakati koloniyasiga hujum uyushtirgan edi amerikaning b 52 h strategik bombardimonchisi birlashgan arab amirliklaridan afg'onistonga yo'l olganligi unga ks 135 r tanker samolyoti hamrohlik qilmoqda edi